بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسولنا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسس قدر دولار خرمت لي أكو بغن إن شاء الله رب العالمين دولار بلان navbatdagi zuom suhbatlarimizni boshlaymiz hozir facebook youtube va instagram ijtimoiy tarmog'imiz orqali jonli muloqotni boshladik birodarlar bugun bir mavzu to'g'risida qisqaroq gaplashamiz chunki asr taxminan bir soatcha bor bu mavzu to'g'risida muxtasar islom tushunchasini inshaalloh o'rtoqlashamiz ana yani undan keyin e, savol javoblarga biroz vaqt ajratamiz ifk haqida tuhmatlar haqida islom ummatining e, tabiati ya'ni axloqi qanday bo'lgan tuhmat e, kompaniyalari ya'ni tuhmatga aloqador mavzular islom e, dinida o'ta e'tibor qaratilgan va uni muolajasi qilingan mavzu hisoblanadi chunki insoniyat tarixida tuhmat qiluvchi jamoalar bo'lganligi ma'lum tuhmat qiluvchilarning kategoriyalari bor ba'zi odamlar bor alloh subhanahu va taologa tuhmat qilishadi alloh subhanahu va taolo aytmagan gapni aytdi deyishadi allohni o'g'li bor qizi bor ayoli bor deyishadi allohni ikkita uchta va har bir yaxshilikni yomonlikni o'zini xudosi bor deb alloh va taologa tuhmat uyushtirishadi mana bu tuhmatlarni uyushtirganlarning muolajasi qur'oni karimda bir qancha o'rinlarda ahamiyat qaratilgan e'tibor berilgan va bularni muolaja qilingan sizlar alloh subhanau va taoloni qizi bor deysizlar makka mushriklariga alloh taolo xitob qiladi ollohning qizi bor deysizlar lekin o'zinglar qiz farzand ko'rsanglar yuzinglar qorayib ketadi alloh subhana va taolo ayni mana shu shaklda makka mushriklarining da'volariga qarshi ya'ni argument qo'yadi dalil qo'yadi nima deydi sizlar qiz farzand ko'rsanglar yuzinglar qorayib ketardi va qiz farzandning nomusidan qo'rqib tiriklayin ko'mardinglar lekin nima uchun alloh subhanahu va taoloni qizi bor deyapsizlar bu ya'ni tuhmat egalariga muqobil ravishda hmm, bahs mavzusida hmm, alloh subhanahu va taolo ularni ilzom qiladi ya'ni mulzam gapirolmaydigan qilib qo'yadi o'zinglar qiz farzandga nomus qilar ekansizlarda ollohni qizi bor derkansizlar <laughs> mana bu tuhmat allohni ikkita deganlarga alloh taolo agar <laughs> ilohlar <laughs> ikkita bo'lganda edi yer osmonlar nima bo'lib ketardi buzilib ketardi deydi va bularni ollohni yagona ekanligiga dalil qilib keltiradi yana bir toifa insonlar bor bular alloh subhanahu subhanava taologa qilgan tuhmatlarini isbotlay olmaganlari uchun ollohning kalomini yetkazgan payg'ambarlarga tuhmat uyushtirishgan payg'ambarlar payg'ambar alayhissalomlarning barchalari o'zlarining qavmlari tomonidan ya'ni o'zlarining qavmlari ichidagi razil rasvo odamlar tomonidan tuhmatga uchragan hech bitta payg'ambar yo'qki payg'ambarligini e'lon qilgandan keyin odamlar tomonidan malomatga uchramagan bo'lsa muso alayhissalotu vassalomni malomat qilishgan iso alayhissalotu vassalomni malomat qilishgan yusuf alayhissalotu vassalomni malomat qilishgan yaqub alayhissalotu vassalomni malomat qilishgan zakariyo alayhissalotu vassalomni malomat qilishgan so'yishgan arralab o'ldirishgan yahyo va vassalomni so'yib o'ldirishgan payg'ambarlardan deyarli barchalariga tuhmat kompaniyalar uyushtirilgan payg'ambarlarni o'zlarini xulqlarida o'zlarining hayotiy e, faoliyatlaridan xato topolmagan pastkashlar payg'ambarlarning oilalariga hujum qilishgan mashhur hodisa ifk hodisasi bor hadisatul ifk islom tarixida juda katta ahamiyat kasb qiladigan hodisa oisha roziyallohu anho haqlarida bo'lgan hodisa bu nabiy sallallohu alayhi vasallamning obro'lariga shanlariga e, qadh yetqazolmay u kishini ayblolmay turgan munofiqlar oysha onamiz haqlarida ehtimoliy masalalarni qasddan ko'tarib o'sha masala orqasidan payg'ambar alayhissalotu vassalomni oilalarini buzuqlikda ayblaganlar alloh taolo qur'oni karimda payg'ambarimizga vala va degan kofirlar mushriklar munofiqlarning gaplari sizni mahzun biz o'sha şey, sizga qadah ya'ni malomat qilayotgan sizga tuhmat toshini otayotgan sizni haq gaplaringizni noto'g'ri tomonga burayotgan odamlarni gapidan xafa bo'layotganingizni bilamiz siz mahzun bo'lmang biz ularni nimani e'lon qilyaptilaru nimani yashirayotganlarini ham bilamiz degan alloh taolo nabiy sollallohu alayhi vasallam safarga chiqadigan bo'lsalar g'azotmi u safarmi chiqadigan bo'lsalar o'sha safarlarida ayollari o'rtasida qur'a tashlardilar qur'a safarda falon ayol navbati ikkinchi ayolning navbati uchinchining navbati degan gap yo'q safar qur'a bilan hal qilinadi qur'a tashlardilar kimga tushsa o'sha qur'a asosida o'sha qur'a asosida ayollarni safarga olib ketardilar bir safarlarida nabiy sollallohu alayhi vasallamning qur'alari oysha onamizga tushdi osha onamiz bilan o'sha g'azotda billa safarga chiqdilar qaytarkanlar qaytishda bir joyda ya'ni karvon to'xtadi oysha onamiz e, bir chetroqqa o'tib qaytib keldilarda qarasalar taqinchoqlari yo'q qaloda qaloit yo'q marjonlari yana qaytib borib marjonni qidirgani joylarga bordilar qidirib topibtirib qaytib kelsalar karvon ketib qolibdi odatda tuyaning ustiga havdach degan narsa qilinardi tuyani ustiga uyga o'xshagan narsa u qumdan quyoshdan ayol kishini to'sadi pardalangan joy oysha onamiz yengil ayol bo'lganlari uchun ya'ni ozg'in bo'lganlar havdachda oysha onamiz bor yo'qligini bilmasdan odamlar ko'tarib tuyaga yuklab ketib qolishgan oysha onamiz bilganlarki o'zlarini yo'q ekanligini bilgach karvondan odam keladi yoki orqadan boshqa odamlar bor deb turgan joylarida qimirlamasdan o'tirganlar va uyqu elitgan uxlab qolganlar uxlaganlarida o'sha şey karvonning orqasidan yurib tushib qolgan narsalarni olib yuradigan e, safvon ibn muattal degan roziyallohu anhu kelganlar kelsalar bir sharpa turibdi yaqinlashib borsalar oysha onamiz u paytda hali hijob oyati nozil bo'lmagan payt payg'ambar alayhissalotu vassalomning ahillari ekanligini ko'rib istirjo inna inna lillahi va ilayhi rojiun deganlar va mana shu gapdan boshqa hech bitta gap gapirmaganlar oysha onamiz aytadilarki safvonni mana shu gapidan boshqa gapini eshitganim yo'q uyg'ondim va u tuyani cho'ktirdi tuyaga mindim shu bilan kelib karvonga yetib oldik deganlar yetib kelganlaridan keyin u yoqdagi karvonda oysha onamiz yo'qligini ma'lum bo'lgandan keyin vaziyat noqulay holatga aylanib qolgan bu noqulay vaziyatdan ya'ni payg'ambar alayhissalotu vassalomga tuhmat uyushtirish ehtimoli bor ehtimol nima ayollari qolib ketdi bir boshqa erkak bilan keldi qalbida maraz to'lgan yiring aralashgan hasad bilan qovurilgan munofiq abdulloh ibn ubay ibn salul oysha onamizni mana shu hodisa orqali zinoda ayblagan va gapni tarqatgan oysha onamizni xabarlari yo'q kelib madinaga kirib yotdim deydilar bir oy atrofida kasal bo'lib qolganlar boshimni ko'tarolmay yotaman deydilar payg'ambar alayhissalotu vassalom odatda ayollari kasal bo'lib qolsa juda mehrlari ortib ketardi lekin bu safar u qadar ehtimol ko'rsatmaganlar kirarkanlarda holing yaxshimi derkanlar chiqib ketaverarkanlar hayron bo'ldim deganlar shu bilan bu gap tarqagan madina guvillab yotibdi payg'ambar alayhissalotu vassalomga tuhmat uyushtirilyapti oilalariga o'zlarigaku birorta gaplariga ge, ro'baro ro'baro kelib bu gapingiz xato deyolmaydida de? lekin oilalari sha'nida bu gapning ehtimoli ko'tarilganda munofiqlar gapni rosa ya'ni chuvalashtirishdi işte. e, qur'oni karim o'sha jau şey, bil ufki usbatun minkum degan alloh taolo sizlardan bir usbatun minkum sizlardan bir guruh bir jamoa bu tuhmatni tarqatdi ya'ni sizlar buni lakum deb o'ylaysizlar O'zingizlarga yomonlik deb o'ylaysizlar bu tuhmatni musulmonlarga nisbatan yomonlik deb o'ylaysizlar Bal huwa khayrul lakum. balki bu sizlarga yaxshilikdir deydi alloh taolo xullas mana shu ifk hodisasi hodisasi. ifk o'zi yolg'on bo'xton aralashgan xabar yolg'on bo'xton aralashgan xabar xabarning asl hodisasini o'zini shaxsiy manfaatlariga E, burib tarqatishga aytiladi if shunaqa osha onamiz kasallar yonlarida e, bir yordamchi ayol bilan tashqariga chiqib bir chekkaroqqa ka borib qaytib kelayotganlarida yordamchi ayol qoqilib tushdi qoqilib tushganda aytdiki taisa al mistah dedilar mistah e, ya'ni rasvo bo'ldi dedilar mistah badr qatnashchisi badrda ishtirok qilgan sahoba abu bakr siddiq roziyallohu anhuni uzoq qarindoshlaridan ya'ni oysha onamizni qarindoshlaridan mistahni nimaga so'kyapsan dedilar oysha onamiz axir badr aholisidan u badrda ishtirok etgan sahobalardan nimaga buni so'kyapsan dedilar deganda ha u siz haqingizda mana shunaqa gaplarni tarqatib yuribdi dedi oysha onamizning bir dardlari ustiga o'n dard qo'shildi nima qilishini bilmasdan keyin tushundilar ha payg'ambar alayhissalotu vassalom nima uchun manga go'zal muomalalarini ya'ni qilmay e, qo'ydilar demak bu gap bor ekan yani, dedilarda shu gap tarqadimi tarqadi keldilarda payg'ambar alayhissalomdan izn so'rab ota onamni uyiga borib turay dedilar payg'ambarimiz ruxsat berdilar ota onalar uyiga bordilar payg'ambar alayhissalotu vassalom mehrobga chiqdilar mehrobga chiqib aytdilar gap qaynab yotibdi siz faraz qiling payg'ambardek zotni shaxsiyatlarini obro'sizlantirish uchun ahli ayollarini zinoda ayblagan ehtimoliy gapni madinaga to'ldirib yuborgan munofiqlar tarixdan birodarlar fiqh o'rganishimiz kerak bugun ijtimoiy tarmoqlarda nomini firdavs nurmatov qilib qo'yib olgan fozilxo'ja qilib qo'yib olgan jundulloh muvahid deb qo'yib olgan abdulloh abdulloh deb qo'yib olgan kuntumayitan deb qo'yib olgan odamlar aynan madinai munavvaradagi munofiqlarning taktikasini qo'llayapti birga bir gapingizdan -bir. ehtimoliy masalalarni chiqarib olishib o'zlaricha sizni yomonlash kerak u sizni ilmiy bahslaringizga yaramasligini tushunganligidan keyin endi sizni ehtimoliy mavzularingizni yomonotliqqa chiqarish kerak ha o'zlari tushungan o'zlari rasvo ma'noni talqin qilib olishib tarqatib yurishibdi aynan o'sha şey, oysha onamizga qilingan tuhmatni bir ko'rinishi tarixdagi siyrat ifk hodisasi nimaga bo'ldi qiyomatga qadar ifk hodisasining ishtirokchilari borligini isboti uchun voqea bo'ldi qiyomatga qadar bu bo'ladi bunaqa odamlar o'sha şey, o'rinlarda biz birodarlar safimizni belgilashimiz kerak biz qaysi safdamiz kim tarafdamiz tuhmat qiluvchilar tarafidamizmi ilm maydonida turgan tarafdamizmi payg'ambar alayhissalotu vassalom mehrobga chiqib aytdilarki ey birodarlar dedilar man haqimda oilam haqida gap tarqatayotgan bir badbaxtga kim kifoya qiladi dedilar abdulloh ibn ubay ibn salulni nazarda tutib aytdilar kim shunga kifoya qiladi dedilar kim buni to'xtatadi dedilar deganda de, saad ibn muas roziyallohu anhu o'rnilaridan turib ey ollohni rasuli man to'xtataman uni dedi agar hazrashdan bo'lsa farqi yo'q boshini olaman dedi agar avsdan bo'lsa ham saat ibn muas avslik o'zi avsdan avsdan bo'lsa ham uni tek qo'ymayman dedi deganda saad ibn uboda roziyallohu anhu u kishi hazratdan o'rnilaridan turib san nima deyapsan dedilar mehrobda masjidda payg'ambar alayhissalot vassalomning o'rinlarida bo'layotgan gap san nima deyapsan hazratga seni kuching yetmaydi dedi kaza dedi yolg'on gapiryapsan deydi hazrat meni qabilam kuching yetmaydi o'zi sahobalar udul adolatli siqa ishonchli ummat hisoblanadi bu ummatning eng ishonchli tabaqasi sahobalar lekin sahobalarda ham hamiyat qo'zg'alib ketardi payg'ambar alayhissalom turibdilar mehrobda oilalari to'g'risida tuhmat tarqatayotgan iflos munofiqqa kim kifoya qiladi desalar saat ibn muos man kifoya qilaman hazrajdan bo'lsa ham kallasini olaman desa hazrajlik saat ibn uboda o'rninlaridan turib san nima deyapsan hazrajga dedi to'palon bo'lib ketdi janjal bo'lib ketdi payg'ambar alayhissalom to'xtanglar to'xtanglar dedilar mehrobdan tushib ketdilar masala yechilmadi alloh taolo qur'onda vala tahzunka qovluhum deb bekorga aytmagan payg'ambar alayhissalotu vassalom bir oy mahzun bo'lganlar bir oy ay. bu oyat boshqa xususiyat bilan bo'lsada bunga o'xshagan oyatlarni alloh taolo payg'ambarimizni tasalli berish uchun aytdi keyin ko'p sahobalardan so'radilar shular ichida usmondan so'raganlar roziyallohu anhudan usmon roziyallohu anhu aytganlarki ey ollohni rasuli sizni muborak badaningizga burga kana kabi palit narsalar yopishmaydi o'shanaqa palit narsalarni yaqinlashtirmagan olloh siz bilan bir yostiqqa oishani munosib ko'rmas edi oyisha pok dedilar hazrati umardan so'radilar ey Ümer, umar nima deysan deganlarida umar aytdilarki osmonga qarab subhanaka hada buhtanun butanu dedilar ey pok parvardigoro bu bo'ton bu ulug' tuhmat dedilar insonga qurolli hujumdan ko'ra tuhmat bo'xton hujumlari og'irroq buni hayotingizda o'zingiz olloh asrasin boshingizdan o'tkazganingizda bilasiz qarshida tashqarida turgan odam bunday hujumga uchramagan odamning <laughs> maslahati oson ey undoq qilmang ha bundoq qilmang deyaveradi lekin o'ziga o'sha tuhmat uyushtirilsa o'ziga o'sha bo'ton qilichlari bo'xton nayzalari qaratilganda u odamni keyin ko'ring ahvolini payg'ambar alayhissalotu vassalomni juda qattiq mahzuniyat azim dedi umar roziyallohu anhu alloh subhanaa taolo nur surasida o'nta oyat nozil qildi keyin o'sha o'nta oyatda bir kishini zinoda ayblagan odamni to'rtta guvoh keltirishligi keltirolmasa unga jazo borligini ta'kidladi va aynan umar roziyallohu anhu tuzgan jumla bilan qur'on nozil bo'ldi subhanaka bo'ldihaa buhtanu nur surasida bu oyat bor xullas voqea hodisa payg'ambar alayhissalotu vassalomning oilalarini bir oy tashvishga qo'ydi lekin bir oydan keyin oyat nozil bo'ldi oysha onamiz poklandilar oqlandilar va munofiqlar bu masalalarda o'z maqsadlariga erisha olmadi mistah haqida alohida gap bor keyin mistah o'zi musulmon edi musulmon bo'la turib ahli badr bo'la turib oysha onamiz haqidagi gap so'zlarga aralashib qo'ydi aralashgani uchun abu bakr siddiq <coughs> roziyallohu anhu mistahni holidan xabar olib yurardilar qachon u bu narsa ehtiyoji bo'lsa borib uni ahvolidan xabar olib yordam berardilar mana shu hodisadan keyin mistahdan aloqani uzib yubordilar keyin alloh taolo alohida oyat nozil qildi nozil qilib olloh sizni kechirishligini xohlamaysizmi dedi abu bakr siddiq haqlarida abu bakr siddiq roziyallohu anhu xohlayman xohlayman dedilar va mistah bilan yana aloqani bog'ladilar mana shu tuhmat payg'ambarlarga va ularning oilalariga uyushtirilgan keyinchalik yana odamlar ichida shunday toifalar bor tuhmat bo'xtonlarni sahobai kromlarga nisbatan uyushtirgan sahobalarni e, adolatga zid ish qilganlikda makkorlikda bir birini qonini to'kishlik uchun dunyo uchun qon to'kishga urinishlikda ayblashgan ba'zilarini murtad bo'ldi deyishgan bu toifalar ham bu tuhmatlariga bugunga qadar javob olishadi javobning e, muddati biroz eskirsa tuhmat yana yangilanaveradi oysha onamiz haqlarida hozirgacha mana shu tuhmatni tarqatayotganlar bor hozirgacha tuhmatni boshida kimlar bor edi munofiqlar bor edi shuning uchun birodarlar bu tuhmat mavzularida ya'ni ajablanmaslik kerak ajablanmaslik kerak ba'zan nimaga bunchalik odam shu darajada pastkashlikka qo'l urarkan inson shu ishni qilarmikin deb ajablanmaslik kerak ha qiladi allohgaki tuhmat qila oladi bu inson ichida shunaqa razillar bor payg'ambardek zotga tuhmat qila oladi bunaqa razolatdagi odamlar bor payg'ambarning oilasiga ham tuhmat qila oladiganlar bor sahobalarga tuhmat qiladiganlar bor tarix mobaynida tarix mobaynida sahobalardan keyingi ulamolarni bitta bitta tekshirib ko'ring har bittalariga tuhmat uyushtirgan jamoa bo'lgan har bittalarga imom abu hanifa tog'rularidagi ge, tuhmat gaplarini yig'sangiz sochingiz oqarib ketadi gapni o'zini o'qiganingizda imom shofiiy haqlarida nima tuhmatlar qilinmagan imom ahmad ibn hambal haqlarida nima gaplar gapirilmagan imom molikni nimalar deyilmagan imom buxoriyni naysobirda nima qilishmagan imom muslimga nima ta'na qilishmagan barcha ulamolarga e'tibor qaratsangiz barchasiga tuhmat uyushtirilgan ha tuhmat kampaniyasini uyushtiradigan itlar karvoni bor bularni biz haqiqat yo'lida yurgan karvon demaymiz ha huriydigan karvonlar mavjud bo'ladi har doim zamonamizdagi ulamolar to'g'risida ramazon butiy haqlarida nimalar deyishmagan nimalar deyishmadi ular aytmagan gapni aytdi deb de. ular yozmagan kalimani yozdi deb de. ular e'tiqod qilmagan narsani e'tiqod qildi deb de. tuhmatlar uyushtirishdi işte. ko'zimiz bilan ko'rdik mana shu gunohkor quloqlarimiz bilan eshitdik yusuf qaradoviy haqlarida nimalar deyishmadi nimalar deyishmadi imom kavsariy zohid kavsariy haqida nimalarni tarqatishmayapti imom maturidiy haqida nimalar deyishmayapti imom ash'ariy haqlarida nimalar tuhmatlarni tarqatishmayapti kel mana shu gaplari bo'yicha bo san noto'g'ri tushunib olib bularni ayblayapsan bularni asli gapi mana bu desangiz kelmayapti nimaga ular tuhmat karvoni ichidagi itlar shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rohimaulloh haqida nimalar deyishmadi bular shuning uchun bizga qilinayotgan tuhmatlardan qalbimiz mahzum bo'ladi ha insonmiz biz ularga e, insoniy haq huquqimiz o'laroq javob beramiz ko'pchilik indamang fazilat deydi fazilatni ularga topshirdik fazilat sizga biz haqqimizdan foydalanamiz payg'ambar alayhissalotu vassalom shuabul iymonda imom bayhaqiy rivoyat qilgan hadisda musulmonlarga tuhmat uyushtirayotgan odamlarni gvalati zinodan ekanligini aytganlar payg'ambar alayhissalotu vassalom aytganlar buni yoki nasabida valati zinolik bor tomiri bor qanaqadir deganlar shuning uchun birodarlar alloh subhana va taologa tuhmat qiladigan nabiy sollallohu alayhi vasallamga tuhmat qiladigan jamoalarni davomchilari mavjud ular yo'qolmaydi ular hayotda bir narsaga erisha olmaydi har doim har doim osha onamizga tuhmat qilgan munofiqlar hadafni mo'ljalni payg'ambar alayhissalotu vassalomga olishgan edi rasulullohni obro'sizlantirish uchun bu narsaga qo'l urishgan edi nimaga chunki o'zlari erisha olmagan ya'ni insonlar tomonidan e'tiborni hasad qilishardi payg'ambar alayhissalotu vassalom erishgan e'tibor ularni kechasi uxlatmas edi mana shu jihatdan tuhmatchilar mavjud bo'lishligi bor bismillah ho'p instagramdagi birodarlar o'ng qo'lda ichyapman chap ko'rsatyapti sizlarga bu yoqda o'ng qo'l menimcha bismillah umumiy xulosa birodarlar bugun ijtimoiy tarmoqlarda rasmini qo'ymagan nomini o'zgartirib olgan hamma odamni tirol deyolmaymiz rasmini qo'ymaslik haqqi bor har kim qo'ymasa qo'ymasin nomini o'zgartirib olsa o'zi biladi o'zgartirsin lekin rasmini qo'ymay nomini o'zgartirib din shariat islom masalalarida musulmonlarni obro'sizlantirish uchun ularga haqorat kampaniyalarini uyushtirayotganlar qadimdan munofiqlar amalga oshirgan amalni qilayotgan odamlar ular bu ishlari bilan bunga o'xshagan e, faoliyatlari bilan o'sha e, nifoq kompaniyasini amalga oshirishyapti şey biz allohga hamd aytamiz bir jihatdan qalbimiz mahzun bo'lishligi insoniylik jihatidan lekin bularni oldida tiz cho'kmaymiz biz nima uchun allohga hamd aytamiz tuhmatga qolayotgan jihatdanmiz shu besh olti kundan beri meni sakkizinchi marta oqlab berdi degan gapni tarqatishyapti qayerda oqladim man qayerda sakkizinchi marta diniy bayram dedim nishonlayveringlar dedim qayerda aytdimman kim isbotlab beradi buni shu kompaniyani uyushtirayotganlar birortasi isbotlanmaydi nima maqsad nima maqsad o'sha şey bizni meni oilam haqida onam haqida gaplarni yozishyapti ya'ni o'ta razil jirkanch gaplarni yozishyapti ko'rsangiz o'zi yo'q jundulloh muvahhid uch to'rt kun bo'ldi paydo bo'lganiga fozil xo'ja degan o'sha şey, hayotdan orqada qolib ketgan oilasi parokanda bo'lgan kasb hunaridan barakasi uchgan hayotidan norozi bir bola bloklavdim yangi profil ochib bu orqali hujum qilyapti manga shu onam haqida har xil gapni gapiryapti lekin ee, man erkak kishiman onam haqida gapiradigan odamlar bilan yuzma yuz gaplashaman inshaalloh bu narsalar tashlab shundoq o'tib ketiradigan narsalar emas buni hayotda isbotini ham qila olganmiz biz bir gapni gapirib ustidan chiqa olgan odammiz jonimiz tanamizda bor ekan inshaalloh robbil alamin erkak aytgan gapiga amal qiladi degan tendensiya bilan yashaymiz nomini abdurahmon mursiy misriy qo'yib olib kel bahslashaman deb misrga borsam soqolini qirib hijobni o'rab burqani taqib omaydimiz biz erkak kishimiz biz berkinib olmaymiz biz aytgan gapimizga amal qilamiz endi bunga o'xshagan ya'ni, yani e, keskir gaplarimizni ko'tarib olib siz nimaga bunaqa qattiq gapirasiz degan odamlarga aytamizki fazilat sizga birodar biz haqqimizni talab qilyapmiz la jahra illa man dhulim. kim alloh taolo oyati karimida aytadi la jahra yomonlikni oshkorasini alloh taolo yomon ko'radi yomonlikning oshkorasini alloh taolo yoqtirmaydi so'zdan bo'lsin yomon gapga yomon gap gapirishlikni alloh taolo nima qilmaydi yoqtirmaydi illa manzurim lekin mazlumlarga bu haq bor biz mazlum ekanmiz bizga bunaqangi kompaniyalarni uyushtirishar ekan bizularga javob beramiz bizni javobimiz kimgadir yoqmasa man ko'p ehtimol bilan taxmin qilaman o'sha anavi miraziz deganlarini troll profillari bor ular shunaqangi haqorat tuhmatlarni qilsa ularga haddini bildirib javob bersak o'zini profildan chiqib olib mana u uh, so'kyapti birodarlarni deydi asli o'zini aytayotgan bo'ladi berkinib oladi bular berkinib yuzma yuz chiqaolmaganligi uchun shunaqa ishlarni qilishadi ko'p ehtimol bilan beshbarmoqiyni ham uchta to'rtta profili bor u ham shunga o'xshagan ishlarni qilib yuradi kaltak yegandan keyin gapimizni e, e, ya'ni manyevr qilib boshqa joydan maqola qilib chiqaradi davom et yan вicheslav davom et e, hali hisob kitobimiz bor mandan qarzing bor hali qarzingni to'lamadingda to'rt yuz ellik dollar qarzing bor edi uch yil bo'ldi qarzingni bermaganingga boshqa masalalarni hali san bilan gaplashamiz e, boshqalardan ham juda e, ko'pchilikdan pulni o'zlashtirib pulini to'lamay qochib hali undan kafil hali bundan e, aboy olib qochib yurganingni odamlar juda yaxshi biladi san odamlarga chiqib olib o'zingni shayxni shogirdiman qilib dindan gapirishingga ge, hali ancha bor beshbarmoqiy san beshbarmogingni sot bu laqab emas bu a besh barmoq sotasan san besh barmog'ingni sot din haqida gapirishga mutlaqo haqqing yo'q seni ho'p yana bir o'rinda shu o'rinda bir narsani aytib ketay mana bu bobomurod abdulla degan bola bor chala e, jurnalist bu chala jurnalist yozgan chizganlaridan chalaligi bilinib turadi unaqa filologiyasi ham zo'r emas usmon haqnazar e, nomi bilan maqolalar muallifi ekanligini e, turkiyada yurgan muhammad solih e, ya'ni salay madabinov degan muxolifat lideri bo'lgan erk liderlaridan shu Şu odam shunaqa deb e'tirof qildi uni e, ya'ni bobomurod abdullani e, filologlar biroz adabiyotdan xabari bor odamlar e, bu gapni yolg'onligini aytishadi nimaga chunki bu bobomurodni saviyasi unaqa darajada emas ya'ni ilmiy e, bunaqa darajada yani ilmi, e, buna faoliyatni qila oladigan kuchdagi bola emas o'ta saviyasi sayoz bola nima deyayotganini o'zi biladigan odam emas faqat uni qutqarib olishlik uchun bu yoqdan ya'ni uch to'rt so'm pul evaziga sotilgan odam pul evaziga bu yoqda ba'zi informatsiyalarni olib muhammad solihga yuborib turgan meni ehtimolim bu agar noto'g'ri bo'lsa isbotlasa aytaman noto'g'ri bo'lsa man uzr so'rayman lekin juda katta ehtimol bilan bobomurod abdulla millatini pul uchun sotishi mumkin bo'lgan odam jurnalist nomi bilan unga nisbatan tuhmatlarga qarshiman unga nisbatan lekin shu odam chiqib olib ba'zi odamlarni allachilar debdi allachi o'zi haqorat allachi o'zi haqorat sharmanda debdi uyatsiz debdi yana shunga o'xshagan xotincha so'kish bo'ladiyu xotinchasiga so'kibdi xullas u xotinchasiga so'ksa madaniyat bo'larkan biz erkakchasiga unga e, haqiqatlarni gapirib tashlasak biz haqorat qilgan bo'lar bo'larkanmiz seniki ham haqorat bobomurod abdulla meni nima deyapti abror abdullayev deyapti abror abdullayev emish man abdullayev emasman hey bobomurod abdulla san abdullasan abdulloh emassan oxirida heying yo'q seni jurnalist odam bir odam haqida gapirar ekan uni o'rganish kerak kimligini nimaligini man abdullayev emas meni familiyam kallangga qurt bosgan bo'lsa uni tozala oldin san jurnalistmisan jurnalistmisan o'rgan meni familiyam abdullayev emas тупой кisha shu aytyapti endi allachilar deb u yoqda mubashshir akani allachi deyapti bu yoqda rustamjon domlani allachi deyapti uni haqorat qilyapti buni so'kyapti yana oyat o'qiyapti ekan oyat o'qiganni ko'rib misqiyn deydi misqiyn misqiyn misqin degan kalima yo'q arab tilida buni albatta uni qur'on o'qishligi yaxshi o'qisin o'rgansin qiroat qilsin tamom qiroat qilsin lekin to'g'ri o'qisinda o'qishni bilmaydi tajvid dabdala qur'onda e, oyatga ma'no aytyapti ma'no unaqa emas shahidllohu annahu la ilaha illahu oyatini o'qib qoiman bil qistni bil adolat bilan turgan ulamolar deb tarjima qilyapti tarjimani ham kimdir yozib bergan ko'p ehtimol bilan o'sha şey. kimladir yozib bergan qoiman bil qist ulamolarni sifati emas hey bobo bobomurod abdulla qoiman bil qist ollohni sifati u shahid alloh degani olloh guvohlik beradi maloikalar ham guvohlik beradi ulamolar ham guvohlik beradi nimaga guvohlik beradi ollohning adolatni qoyim qilishligiga guvohlik beradi adolatni qoyim qilishlik sifati ollohnikiu oyatni bilmaysan tafsirni to'g'ri o'qimagansan lekin qur'onni o'qib o'shani ma'nosini o'zingcha aytib keyin shunga xulosa yasashingdan nima deyiladi seni dinfurush deyiladi ayni dinfurushlik mana shu dinfurush kim dinni bilmaydi dindan foydalanib o'zini maqsadlarini amalga oshirmoqchi bo'lgan odam san xoyinsan mamlakatingni millatingni millatingni pulga sotgan odamsan pul uchun maqola yozib bergan odamsan seni maqolalaringni boshini orqasini kesib e, muhammad solih chiqargan tamom uni bilamiz e, san endi o'sha e, zulm avjiga olgan davrlarda e, mazlum bo'lding tamom biz san tarafmiz o'sha paytda zolim taraf emasmiz mazlum tarafmiz e, onang ro'mol o'rab chiqib murojaat qildi juda katta ehtimol bilan onang ro'mol o'ramaydi ayoling ham ro'mol o'ramasligi ma'lum seni o'zingni namoz o'qimasligingni ko'pchilik biladi lekin lekin san dindan din furushlik qilishga nima haqqing bor seni dinda ulamolarni gapirilmaydi degan gapni ma'nosini tushunishga sanga hali ancha bor ulamolarni gapirish ulamolarni gapirish haqida ularni tanqid qilsa bo'ladi degan gap haqida havla binti salabaning hikoyasini keltiryapsan bu hikoyani aqli dini ya'ni saviyasi o'rtacha odam ham san tushunganchalik tushunmaydi ya'ni o'ta past tushunyapsan ya'ni havla binti salaba umar roziyallohu anhuni to'xtatib ey umarjon degan emish umarjon umarjon demagan umarcha <laughs> degan umarcha hadrati umarni havla binti salt salaba roziyallohu anhu tushirib olib ey umarjon degan ekan umarjon <laughs> umarjon bo'lmaydi arab tilida umarjon yo'qki umarcha umayr yoshligida de umarcha deyilgan yani. keyin kattaroq bo'ldin ey umar deyildi endi san amirul mo'minin bo'lding endi seni ey um amirul mo'mini deb chaqirishyapti ollohdan qo'rqqin dedilar nasihat qildilar qanaqa tanqid qanaqa -ka tanqid san o'zingni siyosiy maqsadlaringga dinni burishingni qara dinni bir hikoyani hodisani olib shu hodisadan tanqid yasayapsan ulamolarni tanqid qilsa bo'ladi demoqchisan shu gaping bilan bu tanqid emaski bu tanqid tanqidemas bobomurodcha bu tanqid emas bobomurodjon bu nasihat hadrati umarga yonidagi odamlar yuring bu kampirni gapini eshitasizmi deganda ertalabgacha eshitardim deganlar nimaga buni gapini olloh eshitdi deganlar tanqid emas oy <laughs> bobomurodjon abdulla emas nimaga yana allachilar ichiga nimaga abroh muxtaraliyni qo'shmaysiz bu allachi emas uyg'otib yuboradi debdi de. <laughs> man uyg'otekanman uyg'otiosa ham bularga e, ya'ni yoqmaydi başkasını allacı değildi. Niye? Sen kimsen yani baba Muratça? Kimsen sen? Hiç kimmez sen. Şer'i noktaya nazardan mıskın de bürgen adam sen. Mıskın. Mıskın degen ayet yok. Kur'an-ı Kerim'de buna cümle yok. Yok buna cümle. Ya mıskınmaz. Ala, a, a, ala anfusikum ne? Ala anfusikum dedi. maylida endi xato o'qish hammada ham bor biz ham xato o'qiymiz o'rni kelsa lekin e, maqsadlarimizga dinni foydalantirmaymiz bobomurodcha отдыхай братишка san anvi gitarangni olib ashulangni aytib yuraver din masalasi sanga emas sanga emas san oilangni ahlingni diniy masalalarda e, ya'ni tarbiyasini qil ummat haqida ulamolar haqida gapirish mutlaqo sanga emas sanga emas parpiebni gapiribdi nima uchun parpiyebni man gapirmaganman chunki u haqiqatni gapirdi debdi haqni gapirish uchun debdi o'zbekistondan chiqib ketdi debdi man hozir bu yoqda videoda turibdida parpiyev o'zbekistonda turgan paytida quloqlik qilgan quloqlik tan olgan o'zi o'zi tan olgan quloqligini tan olib turibdi men deyapti de, masjidda turganda mehrobda turganda yevropada qochoqda yurgan odamlarni ustidan gapirardim ana sanlar mana sanlar derdim xuddi bu bizni anaqamiz deyapti de. e, asosiy qurolimiz edi deyapti de. keyin tashqariga chiqqanda o'zimizni bo'ynimizga tushdi deyapti quloq de. bu odam quloq ichkarida imom bo'lib yurganda kimnidir ko'nglini olish uchun tashqaridagi odamlarni yomonlagan ekan parpiyev qani haqni gapirgani bobomurodcha qani haqni gapirgani e'tirof bolalar olib qo'yib qo'yadi ko'rasan imom bo'lib turgan paytida yevropadagi musulmonlarni ustidan kulgan ekan parpiyev kulgan ekan san nima tarafkashlik qilyapsan obidxon qor gapirma vashshe gapirma obidxon qora seni ko'rsa yuzingga tupurib yuboradi obidxon qor akani man juda yaxshi bilaman qanaqa inson bo'lganini ham yaxshi bilaman sanga emas obidxon qor akani tilingga olmasan sanga o'xshagan dinidan e, siyosay ma, siyosat maqsadida foydalanadigan odam emas u qor aka nimani orqasiga bekinmoqchi bo'layotganingni siyosatchilar ko'rib turibdi siyosatni ichida bo'lmasam hamda siyosatni san o'qiyotgan siyosatni man yozganman bu maqtanish ma'nosida emas ko'rasan hali hayoting davomida ko'rasan bobomurodchaga gapir gapiring gapiring deb o'zi troll profil bilan ham yuribdi atrofimizda o'shaning e, uchun aytyapman eshitib turibdi meni hop endi haqni gapirgan deyapti o'sha parpiyev bu joyda gapirolmagan gapni man maqola qilib jonli muloqot qilib gapiryapman o'sha şey, maktablarda jinsiy tarbiya masalalariga tanqidiy maqolalar qildim chiqishlar qildim ochiq oydin gapirdim u yevropaga chiqib olib ya'ni turkiyaga qochib olib turkiyada gapirganini e, haqiqat derkan abdulloh zufar haqida gapiring gapiringh abdulloh zufar ilmiy bahsga kelolmasdan la'natlashaylik deb yuribdi jinni <laughs> bular jinni tom yo'q joyida emas misrga borganda katta katta ulamolar bilan ko'rishdim juda ko'pchiligi bilan hayron qolishadi zofar uni oti zofar bo'lgan ekanda abdullohni keyin qo'shib olishgan deydi misrda umuman e'tibori yo'q bola edi deyishadi bir necha bor katta domlalar chaqirishib o'sha zofarga ollohdan qo'rq san kitob o'qimagansanu bilamizku ki seni bunaqa chiqib gapiriyuborma deb rosa gapirganmiz deydi xo'p deyan chiqib olib o'zi bilganini qilar Xop dedik, <tuhmatlar> dege, geplar, e o'zini bilganini ekan shu bolalarga ergashib yurishibdi bechoralar alloh taolo shifo bersin tuhmatlar haqidagi gaplar ya'ni muxtasar doirada shu endi zumdan savol javoblarga o'tamiz taxminan bitta ikkita savollarga javob bersak kerak umumiy ma'noda mavzuga aloqador savollarga to'xtalamiz birodarlar bobomurod abdulla sanga yetadi shekilli shu gapim bir eshitib ko'rasan keyin fakt va fikr deb yangi post qilasan yana postingni ustidan kulib o'tiramiz bemalol sanga yana oylik bu youtubedan pul topmoqchi bol bo'lyapsanku o'sha bizga bunaqa tashab osilayotganingni sababi shu bechora davlat bergan uy yetmayapti shekilli senga mayli en davlat bergan uy ham rizqida quloq shularni man faqat quloq demayman bular quloq burun burun ham bular hidlab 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 o'sha hidlagan hidiga ko'ra xulosa chiqaradi bobomurod abdulla bobomurodjon umarjon degan ekan havla bin salaba roziyallohu anhue o'lganing tizi